Qorakullik Rozigul ona 83 yoshda, umri davomida biror marotaba teatrga tushmagan. Poytaxt uzoq, viloyat markazidagi teatrga borishga vaqt yo'q. Biroq bugun onaxon turmush tashvishlaridan ortib, gul ko'tarib tomoshaga keldi. Chunki bugun birinchi marotaba uning qizi sahnaga chiqadi. Hech ilgari teatrga tushganmisiz, xola? Tushmaganman, jonim. Teatrlar hammasi uzoqda ekan. Kelib turasizmi endi? Kelib turaman. Yo'q, erinasizmi kelishga? Yo'q, kelaman. Nasib bo'lsa. Rozigul ona singari yuzlab qorako'lliklar uchun bu tomosha o'zgacha va zavqli bo'lishi kutilmoqda. Axir viloyat markazidan 70 km uzoqligidagi tumanda Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatri qoshidagi Qorako'l yoshlar teatri ish boshlayapti. 20 kun ichida Muqimiy teatri va O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligining hamkorligidagi loyihasi asosida teatr jamoasi shakllantirildi. Bilasizmi, mana shu 20 kunda biz spektakl qildik. Yoshlar shunaqangi shijoatlikki, truppamizda 13 kishi bor. Shu 13 kishidan 6-tasi ishsiz yurgan, uyushmagan yoshlar bo'lib, taqdiridan nolib yurgan, ko'chada yurgan yoshlarimizni jalb qildik va bular shunaqangi jon jahdlar bilan ishlayapti-ki, bir xilda o'ylab qolasiz. Hukumatni 200 kishilik, 300 kishilik, 150 kishilik teatrlari bor-da, davlat teatrlari. Mana shu davlat ayrim o'lik davlat teatrlaridan ko'ra Qorako'ldagi yoshlar teatri, tirik teatr afzalroqmikin deb o'ylab qoldik. Qorako'lda tashkil etilgan yangi teatr uchun bugun unutilmas sana. Bugun teatrning ilk spektakl premyerasi bo'lib o'tmoqda va ahamiyatli jihati shundaki, unda barcha rollarni havaskorlar ijro etishyapti. To'g'ri, bugun sahnaga chiqayotgan jamoaning har bir vakili uchun ilk spektakl premyera, debyut rol. Hayajon ham shunga yarasha. Jarayon juda ham qizg'in bo'lyapti. Hozir hammada hayajon. Birinchi kunligi tufaylik. Menimcha bu hayajonlar yo'qolib ketadi sahnaga chiqqandan keyin. Premyera spektakl uchun Qo'chqor Norqobilning Har narsaning javobi bor nomli spektakl asari tanlandi. Unda bugun jamiyatning eng og'riq nuqtasi korrupsiya haqida hikoya qilinadi. Har narsaning javobi bor. Spektakl yakunlangach tomoshabinlar havaskor aktyorlar ijrosini o'rinlaridan turib, davomli olqishlar bilan baholashdi. Ular orasida ustoz san'atkorlar, elimiz suygan ijodkorlar ham bor. Xalqimizni iloyim yaxshi kunlarga xizmat qilsin bu koshonalarimiz. Xalqimizni ichidan, ayniqsa yoshlarimiz ichidan iste'dodlar otilib portlab chiqaversin. Tomoshabinlarni o'zini bir emotsiyalardan bilsa bo'ladiki, bu qo'yilgan qadamimiz to'g'ri ekan va bu ilk qadam juda zo'r o'zini yaxshi natijasini berdi va buni keyinchalik boshqa hududlarimizga ham amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Teatr san'atini xalqqa yaqinlashtirish, xalq orasida iste'dod sohiblariga imkon va sharoit yaratish uchun muhim qadam tashlandi. Qorako'lda tashkil topgan yoshlar teatri birinchisi, biroq so'ngisi emas. Bu kun Zilolog'da Qulova, Buxoro.